Avustraliyaning ABC xabarlari to'g'ri bugun Uyg'ur yosh Mirzat Tahirning Turkiyada turganligi sababli 25 yil kesilganligi haqida tafsili xabar e'lon qilgan. Xabarda aytilishicha, Avustraliyaning Melbourne shahrida yashayotgan Mihray xonimning yo'ldoshi Mirzat Tahir yangi to'y qilib uzun o'tmay Sharqi Turkistonga ketgan va tutqun qilinib, jazo lagerga qamalgan. Mihray xonim yo'ldoshining bexatarligidan ansirab, buni axborot sohasiga oshkorlamay sukut qilib kelgan. Ama Mihray xanım 2 hafta ilgari yoldaşı Mirzat Tahir haqidagi yangi qayg'uli xabarga erişgan. Mihray xanım egiligan uchurdan ma'lum bo'lishicha, Xitoy Mirzat Tahirni Turkiyada turganligi sababli bo'lgunchilik tuhmati bilan 25 yillik qamoq jazosi hukm qilgan. Uzundan beri yoldaşının bexatarligini nazarda tutib qilgan sukutining hech narsaga foydasi bo'lmaganligini bilib yetgan Mihray xanım oxiri Avstraliya ABC kanalining maxsus ziyoratini qabul qilgan. O muhbirga yoldaşının Xitoy tarafidan atalmış bölgünçilik bahanesi bilen 25 yıl kesilgenliki, bu hükümden ameliyatta intayin bimene ekenlikini, yoldaşının Xitoy tökmet kılgandek bölgünçilik hareketi bilen şoğullanğan adam emeslikini, onun fakat Uyğur bolganlıkı sebeplikle kesilgenlikini bildirgen. Xitoy hukumatı Angliya parlamentining Uyg'urlarga qarshi qilmishlarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilgan qarorga qattiq inkas qaytirdi va angliyaliklar o'z masalasiga ko'ngil bo'lsin dedi. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Javlijan mundoq dedi. Shinjongdagi atalmish irqiy qirg'inchilik xalqaro kuchlarning Xitoyga qarshi o'ydirib chiqargan g'oyat zo'r yolg'onchiligi. Xitoy hukumatı va Shinjongdagi har qaysi millat a'zolari bu xil ayiblashni qattiq ayiblaydi va qattiq qarshi turdi. O bu kararını avazga koyan parlament azaları hakkında mundaq dedi. Angliyada yeterlik besilba. Angliya parlament azaları öz işlerine köngül bölüşü ve öz saylıqçılarının meselesini bir taraf kılış gerek. 22 aprel keşte Angliya parlamenti makullagan kararda Uyğurlarının insaniyetki karşı cinayet ve ırkı kırgınçılığa uçurganlıkını otur koyulgan. Angliyadan burun Amerika tashqi ishlar ministrligi, Kanada ve Gollandiya parlamentumu Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan qilmishini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilgan edi. Amerika ovozining xabarida bildirishicha, Xitoy armiyasi Yaponiyaga to'g'ri hujumi qo'zg'ash qilmishiga chetishliq deb qaralayotgan bo'lib, Yaponiya adliya organlari voqeaning tafsilotini tekshirishga boshlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Yaponiya hukumatı 20 aprel Yaponiya saqchilarining taxminan 200 Yaponiya sherkiti va tadqiqot o'rniga qilingan to'g'ri hujumi voqeasini tekshirishga boshlagan bo'lib, bu hujumni Xitoy armiyasi bilan munosabati bor deb qaralgan hakerlar guruhining qo'zg'onligi faraz qilingan. Bildirilishicha, Yaponiya olam qatnashi idorasi motor hujumiga uchirgan bo'lib, kabin bosh katibi Katsubuno Bokato muxbirlarga Yaponiya saqchilari Yaponiya olam qatnashi idorasining to'g'ri hujumiga uchrash delosini taftish organlarining yanimi ilgirligan holda tekshirishiga yo'lladi. Yaponiya saqchilari Xitoyning tekhakerlar guruhini Xitoy armiyasining ko'rsatmasi bo'yicha 2016 yildan 2017 yilgacha Yaponiya olam qatnashi idorasiga bir qator to'g'ri hujum qo'zg'adi deb qaraydi degan. Türkiye Dövlət Rəisi Ərdoğan bilən Amerika Prezidenti Bayden tuncı qıtım telefonda görüşdi. İgilənişcə, işki rəhbər Şimali Atlantik Əhdi Təşkilatı başlıqla yığınıda görüşükə qoşulğan. Aqsaray bayanat ilan qılıb, Cumhur Rəis Ərdoğan bilən Prezident Joe Bidenin öz ara telefonlaşıb, işki dövlət və rayonqa alaqıdar məsillə doğrusuda sözləşiş üçün İyun iyidiki Şimali Atlantik Okyan Əhdi Təşkilatı NATO başlıqla yığınıda ayrım görüşüş haqqıda birdəklik asıl qılğanlıqını uxturdu. Bayanatda yana Bayden Erdoğan bilan o'tkazgan telefon suhbatida hamkorlikning taraqqiy qildirilishi, ixtiloflarni unumli bir taraf qilish va barpochi ikki taraf munosabatining ahamiyatini ta'kidladi degan iboralarga o'rin berildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin chet ellarining do'stona bo'lmagan harakatlarga qarshi tadbir qo'llanish qaroriga imzo qo'ydi. Kremlin sarayining torbitida e'lon qilingan qarorga qaraganda, qaror nomida Rossiyaga qarshi do'stona bo'lmagan harakatlar bilan shug'ullanayotgan Amerika va boshqa chet el davlatlariga qaratgan tadbirlar o'tirg'i qo'yilgan. Qarorga asosan davlatning bexatarligi va manfaatini qo'g'dash uchun bu davlatlarning diplomatik vakillari, konsulxonalari va davlat organlarining Rossiyadagi haqiqiy kishilar bilan amgak to'xtami tuzishiga cheklov qo'yiladi. Zarur deb bilganda man'i qilinadi.
Rossiya hükümeti dostlarını bulmağın hareketler bilen şoğullanılan dövletler tizimlikini, Rossiya'da kilişim tüzeleydiğen hakiki kişilerinin sani ve tedbirlerinin müddetini belgeleydi.